Do'st degan so'z. Bir do'stim bor edi, jonimga yaqin, ko'nglimga mos edi har bitta so'zi. Ko'p derdi, bizlarga o'xshamas hech kim, bizning do'stligimiz boshqacha asli. Men esa bu so'zga ishondim chindan, mehrli edi-da menga juda ham. Sog'insam izlardim kechalar bedor, uning bir ovozi ko'nglimga malham. Qo'ng'iroq qilardim, kutardim javob, kamaydi suhbatlar, o'zgardi olam. Avval unutardi bir ikki oylab, yillab hol so'ramay qo'ygani alam. Shunda yuragimga berdim bir savol: nega sen kutasan, nega sen behol, nega faqat senda qoldi bu hislar? Undachi nega yo'q so'rashib ahvol? Bir vaqtlar do'st edi ikki yurak ham, do'st bo'lib bir-birin sirin asragan. Bir tomon kuyunib, bir jim yursa, bundayin do'stlikni qanday atayman? Balki unutdi kechagi kunni, men esa hanuz ham uni eslayman. Qo'ng'iroq qilarmi, kutaman javob, ko'nglimga men uni do'st deb bitganman. Endi angladimki, har shirin so'z ham qalbda abadiy iz qoldirmas ekan. Kimdir do'stligini vaqtga bo'y berdi, kimdir esa qalbin sukutga ko'mdi.